راديو ملاقات. O'zbekiston 24 radio kanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Studiya mikrofonlari qarshisida Sayora Allaberdiyeva. Assalomu alaykum. Ayni dasturimiz orqali saylov qonunchiligi takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunning mazmun-mohiyati, saylovlarni o'tkazish bilan bog'liq muhim yangiliklar yuzasidan suhbatlashamiz. Shu maqsadda studiyamizga Markaziy saylov komissiyasi kotibiyat rahbari Xudoyor Mamatov hamda Markaziy saylov komissiyasi a'zosi Bahodir Yunusovni taklif etganmiz. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum, xushvaqt bo'ling. Assalomu alaykum. Xudoyor aka, dastlab suhbatimizni siz bilan boshlasak, umuman mazkur qonunning qabul qilinish zarurati haqida. Marhamat. Endi xabaringiz bor. O'zbekiston Respublikasida 2019-22 dekabrda mamlakatimiz parlamenti hamda mahalliy kengashlariga saylovlar bo'lib o'tdi. Bu saylovlar Yangi O'zbekiston, yangi saylovlar shiori ostida yuqori saviyada tashkil etilib, xalqaro saylov standartlari va ushbu xalqaro saylov standartlariga to'la muvofiq keladigan bizning milliy qadriyatlarimiz, urf-odat-an'analarimizning insonparvar g'oyalarini o'zida mujassam etgan O'zbekiston Respublikasi prezidentining tashabbuslari bilan qabul qilingan saylov kodeksi asosida o'tkazildi. Ushbu saylovlar jarayonida to'plangan tajribamiz, amaliyot jarayonida orttirilgan taklif tavsiyalar, xususan mana shu saylovlarimizni kuzatish uchun kelgan xalqaro tashkilotlar va xorijiy davlatlardan kuzatuvchilar missiyalar tomonidan bildirilgan taklif va tavsiyalarni inobatga olgan holda biz bitta saylov yakunidan keyin ham mana shu yangi O'zbekiston yangi saylovlarida bir yangicha yondashuv bo'lsin deb turib, o'zimizning milliy saylov qonunchiligi bo'yicha ekspertlarimiz va olimlarimizning shu bilan birgalikda saylov kampaniyasini tashkil etish va o'tkazish uchun mas'ul bo'lgan davlat va nodavlat idoralarining xususan saylov komissiyalariga jalb etilgan komissiya a'zolarini to'plagan holda mamlakatimizning barcha hududlarida Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahri va viloyatlarida seminar treninglar o'tkazdik va mana shu seminarlar jarayonida 2019-yilda o'tkazilgan saylovlarda erishilgan yutuqlar, muvaffaqiyatlar shu bilan birgalikda yo'l qo'yilgan kamchiliklar yoki ko'zga tashlangan kamchiliklar to'g'risida fikrlar almashildi. Mana shu fikrlar jarayonida ko'plab takliflar bildirildi. Jumladan birinchi muhokamalar jarayonida 500 dan ortiq saylov amaliyotini takomillashtirish, saylov qonunchiligini yanada takomillashtirish yuzasidan taklif va fikrlar bildirildi. 2019-yil saylovlariga yuqori baho berilgan, undagi erishgan yutuqlar, muvaffaqiyatlar e'tirof etilgan takliflar ham bu takliflar ichida mujassam edi. Markaz saylov komissiyasida tashkil etilgan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi, Senati a'zolaridan iborat Adliya vazirligi, davlat va nodavlat institutlaridan saylov sohasidagi mutaxassislardan iborat ishchi guruh tomonidan ushbu takliflar umumlashtirilib, dastlabki tarzda mana shu saylov qonunchiligi takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgarish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasining konsepsiyasi tayyorlandi. Konsepsiyada tayyorlanishda biz birinchidan o'rgangan xorijiy davlatlarning eng ilg'or tajribalarini inobatga oldik. Ikkinchidan bizning mana shu mustaqillik yillarida to'plangan milliy tajribamizdan kelib chiqadigan eng ilg'or unsurlarni inobatga oldik va uchinchidan xorijiy davlatlar, xalqaro tashkilotlar tomonidan bildirilgan taklif va tavsiyalarni inobatga olib, ularni chuqur o'rganish, tahlil qilish asnosida qonun loyihasining konsepsiyasini tayyorladik. Rahmat. Bahodir aka, ushbu qonun bilan qaysi qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi? Marhamat. O'zbekiston Respublikasining saylov qonunchiligi takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi 2021-yil 8-fevraldagi 670-chi qonuniga asosan 4 qonun hujjatiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Bular O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 117-chi moddasi, referendum yakunlari va davlat hokimiyatini tashkil etishning asosiy prinsiplari to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonunning 3-chi moddasi, siyosiy partiyalarni moliyalashtirish to'g'risidagi qonunning 8-chi, 16-chi, 17-chi, 18-chi moddalari hamda saylov kodeksining 27-ta moddasiga o'zgartirish, 3-ta prim modda kiritilganligini aytishimiz mumkin. Jami demak 4-ta qonun hujjatida 36-ta moddada o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Xudoyor aka, umuman konstitutsiyaning 117-chi moddasiga kiritilgan
o'zgartishlar albatta o'sha bizni tinglayotgan tinglovchilarni qiziqtiradi. Shu haqda ham bir ma'lumot bersangiz. Albatta, saylovlarning muddatlari bu albatta men yuqorida aytgan o'rganishlarimizda bildirilgan takliflar ichida eng ko'p bildirilgan takliflar ham aynan saylovlar muddatini ko'chirish bilan bog'liq edi. Konstitutsiyamizning 117-moddasiga kiritilayotgan o'zgarish aslida bitta so'z o'zgaryapti. Oktyabr, dekabr degan so'z oktyabr degan so'zga, ya'ni amaldagi konstitutsiyamizning normasiga asosan bizda saylovlar nomzodlarning vakolat muddati tugaydigan yilning dekabr oyi 3-chi o'nkunligining 1-chi yakshanbasida o'tkazilardi. Mana shu muddat dekabr oyidan oktyabr oyiga, oktyabr oyining 3-chi o'nkunligi 1-chi yakshanbasiga ko'chirilyapti. Bir qarashda 2 oyga oldinroqqa surilyapti. Buni qabul qilishga asosiy omillardan birinchi omil bu O'zbekiston Respublikasining fuqarolarining, shu saylovchilarining xohish irodasi erki bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki biz konsepsiyani tayyorlashda 2-3 variantlar mavjud edi. Bahor oyiga oylarga ko'chirish, jumladan mart oyiga yoki bo'lmasa yoz oylarga ko'chirish takliflari ham. Lekin fuqarolarimiz tomonidan bildirilgan eng asosiy takliflar bu 70% dan ortiq takliflar umumlashtirganimizda aynan oktyabr oyining 3-chi o'nkunligi 1-chi yakshanbasiga ko'chirish taklifi bildirildi. Bu xalqimizning xohish irodasini ifoda etish uchun qabul qilingan norma sifatida qabul qilinishi kerak. Nega? Chunki saylov kim uchun tashkil etiladi? Saylov eng avvalo mamlakatdagi fuqarolar uchun, saylovchilar uchun tashkil etiladi. Konstitutsiyamizning 32-moddasida shunday norma bor. O'zbekiston Respublikasi fuqarolari davlat ishlarini, jamiyat ishlarini boshqarishda bevosita hamda o'z vakillari orqali ishtirok etish huquqiga ega ekanliklari belgilab qo'yilgan. Bu ishtirok etish qanday namoyon bo'ladi? Davlat organlarini qonuniy yo'l bilan shakllantirish, demokratik yo'l bilan shakllantirish orqali ifoda bo'ladi. Demokratik yo'l bilan shakllantirishning birdan bir manbai bu demokratik saylovlar, ochiq oshkora ruhda o'tkaziladigan saylovlar. Shuning uchun ham saylovlarni tashkil etish, o'tkazish muddatlariga fuqarolarimizning e'tibori har doim yuqori bo'lib kelgan. Bu gal ham mana shu o'rganishlar o'tkazish jarayonida fuqarolarimiz faol ishtirok etdi, saylovchilarimiz faol ishtirok etdi va saylovlar muddatini oktyabr oyiga ko'chirish taklif berdilar. Bu komissiya tomonidan ham qo'llab-quvvatlandi. Endi ikkinchi omil bu haqiqatan ham qahraton qish paytida yangi yil arafasida mana shu saylovlar to'g'ri kelardi. Bizning xorijiy davlatlardan, xalqaro tashkilotlardan nufuzli ekspertlarimizni saylov kampaniyasiga saylov jarayonini kuzatuvchi sifatida javob etishimizda ayrim muammolar kelib chiqardi. Ular bayram yaqinlashganligini, olis hudud olis ekanligini va hokazo sabablar ko'rsatib kelmas edilar. Yoki 3-chi masala, biz saylov degan paytimizda faqatgina bitta ovoz berish kunini tasavvur qilmasligimiz kerak, chunki saylov 3 oy oldin e'lon qilinadi, kampaniya 3 oy davomida davom etadi. Siyosiy partiyalarimiz 1 oy davomida saylovchilar bilan tashviqot tadbirlarini o'tkazadi, uchrashuvlarini o'tkazadi, ommaviy tadbirlarni o'tkazadi. Endi tasavvur qiling, o'tgan 2019 yil saylovlarida amaliyotida shunday bo'ldi. Siyosiy partiyalarimiz katta-katta stadionlarda, katta-katta mana bayramlar, anjumanlar o'tkaziladigan maydonlarda ommaviy mitinglar o'tkazdi. Mana shu mitinglar o'tkazish jarayonida ham ob-havoning salqin kelishi yoki bo'lmasa yog'ingarchilik bo'lishi mana shunday tadbirlarni siyosiy partiyalarimiz bilan saylovchilarning uchrashuvlarini o'tkazishga ham birmuncha xalaqit qildi. Mana shunaqangi amaliyotda mavjud muammolarni bartaraf etish, xalqning xohish irodasini singdirish va xalqaro tashkilotlarning tavsiyalarini ham inobatga olish maqsadida shu bilan birgalikda kelgusida mamlakatimizning xalqaro hamjamiyatdagi o'rnini yanada oshirish, ayniqsa xalqaro indekslarda, mana shu siyosiy indekslarda mamlakatimizning o'rnini yanada yuksaltirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 117-moddasiga yuqoridagi norma, ya'ni saylov o'tkazish muddatini dekabr oyidan oktyabr oyiga o'tkazish tavsiyasi kiritildi. Demak, Xudoyor aka, mana shu saylov vaqtining o'zgartirilishi asosli omillar bilan belgilandi. Bir so'z bilan aytganda, mana hozir o'zingiz ta'kidlab o'tganingizdek, saylovlar dekabr oyidan oktyabr oyiga ko'chirildi. Demak, shundan kelib chiqadigan bo'lsak, Oliy Majlis deputatlarining ham vakolat muddati 2 oyga qisqardimi degan savol tug'ilishi ham tabiiy. Endi albatta, bir qarashda deputatlarimizning vakolat muddati 2 oyga tugatgandek ko'rinishi mumkin. Lekin aslida qonunimizni qabul qilishdagi asosiy maqsadlardan bittasi ham, agar biz vakillik organlarining saylovlari bilan bog'laydigan bo'lsak, vakillik organlari saylovi o'tgandan keyin, deputatlar saylovi o'tgandan keyin Oliy Majlisni e'tibor qilatadigan bo'lsak, senat saylovlarini o'tkazishimiz kerak. Senatorlar hududlarda senatorlar saylovi o'tkaziladi. Undan keyin hukumat iste'fo beradi. Bosh vazir va uning tarkibi iste'fo beradi va yangi shakllantirilgan parlament oldida, deputatlar, senatorlar oldida yangi bosh vazir nomzodi ko'rib chiqiladi.
Undan keyin hukumat yangidan shakllantiriladi. Ananaga aylanib boryaptim mana shu keyingi 4-5 yil ichida muhtaram prezidentimizning O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisiga hamda O'zbekiston xalqiga murojaatnomalari. Ushbu murojaatnomada kelgusi yangi yilning davlat dasturining ustuvor yo'nalishlari belgilanadi. Bu ustuvor yo'nalishlar umumxalq muhokamasiga chiqariladi va hokazo hokazo. Qachonki saylov dekabrda o'tkaziladigan bo'lsa, bu jarayonlar yangi yilning fevral mart oylariga cho'zilib ketardi va yangi siyosiy kuch, yangi hukumat o'z ishini, dasturini yangi yilda boshlayotganda bir muddat, 2 oy, 3 oy muddatga kechikishlar yuzaga kelar edi. Endi siz bergan savolingizga shunday javob berish kerakki, yangitdan shakllantirilgan parlament deputatlari yoki bo'lmasa yangitdan shakllantirilgan mahalliy kengashlar o'z faoliyatini qachon boshlaydi? Qachonki ular to'liq shakllantirilib bo'lingandan keyingina tegishli saylov komissiyasi tomonidan saylov xalq deputatlari kengashlarining yoki bo'lmasa parlamentning birinchi tashkiliy yig'ilishini chaqirish to'g'risida qaror qabul qilinadi. Mana shu qaror yuqoridagi bosqichlar o'tib bo'lgandan keyin saylov kampaniyasi masalan bugun aytaylik oktyabrning 20-25 oktyabrda o'tkaziladigan bo'lsa, demak 10 kundan keyin, 2 haftadan keyin qayta saylovlar bor. Undan keyin saylovlarning yakuniy natijasi e'lon qilinadi. Undan keyingina saylov komissiyalari birinchi chaqiriq yig'ilishini chaqiradilar. Mana shu jarayonning o'zi salkam 2 oyga yetib boradi. Va yangi yil arafasida yangi tarkibdagi parlament va mahalliy kengashlar ishini boshlaydi. Shu kundan boshlab turib amaldagi tarkib o'z faoliyatini saqit qiladi. Mana shu nuqtai nazardan yondashadigan bo'lsak, amaldagi deputatlarning saylov muddatiga bu jiddiy salbiy ta'sir ko'rsatmaydi bu muddatning o'zgartirilishi. Rahmat. Bahodir aka ta'kidlab o'tdingiz, mana shu qonun bilan 4 ta qonun hujjatiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilyapti. Umuman saylov kodeksiga kiritilayotgan o'zgartirishlar bilan mahalliy kengashlarga saylovlarni tashkil etishda qanday o'zgarishlar bo'ldi? Albatta, saylov kodeksiga kiritilgan o'zgartirish va qo'shimchalarda milliy ekspertlarimiz tomonidan bildirilgan tahlil, mulohazalar inobatga olingan holda saylov kodeksini bir qator moddalariga asosan mahalliy kengashga to'g'ridan-to'g'ri aytadigan bo'lsak, bevosita xalq deputatlari tuman va shahar kengashlariga saylovlarni tashkil etish va o'tkazish bilan bog'liq o'zgartirish qo'shimchalar kiritildi. Buni mazmuni bir so'z bilan aytganda, xalq deputatlari tuman shahar kengashiga saylov o'tkazuvchi okrug saylov komissiyalari tugatildi. Buni boisi nimada? Demak, bu yerda milliy ekspertlarimiz tomonidan bildirilgan tahliflar, mulohazalar, o'rganishlar, tahliliy ma'lumotlarni o'rganib chiqilganda shu narsa ayon bo'ldiki, 2019 yilda o'tkazilgan parlament va mahalliy kengashlarga saylovlar davomida respublikamiz bo'yicha 5739 ta okrugdan xalq deputatlari tuman shahar kengashlari deputatlari saylangan. Aynan shu okrug saylov komissiyalarini faoliyatini o'rganib chiqilganda, bularda qonun bo'yicha har bir saylov okrugida saylovchilar soni chetlanish miqdori 10%dan oshmasligi kerak. Aynan shu qoidadan kelib chiqqan holda tuzilgan tuman shahar kengashi saylov o'tkazuvchi okrug tarkibida ko'pi bilan 3 ta, aksariyatida 1 ta yoki 2 ta saylov uchastkasi tuzilganligini ko'rishimiz mumkin. Bu o'z-o'zidan mana shu tuman kengashiga saylovda saylov uchastkasini faoliyatini okrug saylov komissiyasi takrorlashi bilan, bu qaysi ma'noda ovoz berish yakunlari chiqqandan keyin uchastka saylov komissiyasini bayoni okrug saylov komissiyasiga topshiriladi. Okrug saylov komissiyasi ushbu bayonni tasdiqlagandan so'ng tuman saylov komissiyasi tegishli qaror chiqaradi. Aynan shu joyda takrorlanish bo'lganligi, ushbu okrug saylov komissiyalarining faoliyati ortiqcha bo'g'in ekanligi ayon bo'ldi. Shundan kelib chiqqan holda saylov kodeksini bir qator moddalarga o'zgartirish qo'shimchalar kiritilib, ushbu xalq deputatlari tuman shahar kengashi saylov o'tkazuvchi okrug saylov komissiyalarining vakolatlarini tuman shahar saylov komissiyalariga o'tkazildi. Demak, bu yerda saylov uchastkasi tuzilishi ham tuman shahar saylov komissiyasi tomonidan amalga oshiriladi. Shu maqsadda tuman shahar saylov komissiyasining tarkibi 7-15 ta emas, balki 11-dan 21 nafargacha ko'paytirildi. Keyin mana okrug saylov komissiyalarining vakolatiga kiruvchi, demak, uchastka saylov komissiyalarini tuzish, saylov byulletenlari bilan bog'liq bo'lgan mana shu okrug saylov komissiyasini uchastka saylov komissiyasiga beradigan qanday vakolatlari bo'ladigan bo'lsa, amalga oshirish kerak bo'lgan barchasini, demak, mana shu tuman shahar saylov komissiyalari vakolatiga o'tkazildi. Aynan shuni biz mana shu qonunda 10-chi, 19-chi, 20-chi, 21, 22, 58, 96 moddalarda ko'rishimiz mumkin. Bahodir aka, mana shu kiritilgan o'zgartishlar, yangiliklarni albatta o'sha
keng jamoatchilik orasida targ'ibot, tashviqot qilish ham o'sha kutilgan natijani beradi. Ya'ni o'sha saylovlarning shaffof ochiqligini ta'minlashga zamin yaratadi. Bu borada qanaqa bir targ'ibot, tashviqot tadbirlari olib borilyapti? Ayni muloqotimiz ham o'sha targ'ibotning bir turi. Albatta, rahmat. Bizga mana bugun aynan shu yangi qonunni targ'ibotiga qulay imkoniyat yaratilgani uchun mana Markaziy saylov komissiyasining tajribasidan ma'lum, 2019 yilda saylov kampaniyasi davrida saylov qonunchiligi targ'iboti oyligi ham belgilangan. Markaziy saylov komissiyasi mana 2021 yilga mo'ljallangan o'zining ish rejasida qolaversa yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash davlat dasturining 18-bandida, 1-bo'limining 18-bandida Markaziy saylov komissiyasi tomonidan joriy yilda o'tkaziladigan saylovlarga tayyorgarlik ko'rish va o'tkazish bo'yicha asosiy chora-tadbirlar dasturini qabul qilish belgilangan. Ushbu asosiy chora-tadbirlar dasturida birinchi navbatda siz aytgandek saylov kodeksini, saylov qonunchiligini aholi o'rtasida keng targ'ib qilish masalalari belgilangan. Shu bilan birgalikda birinchi navbatda aholi o'rtasida saylov qonunchiligini targ'ib qilish, shu bilan birgalikda saylov komissiyalarini saylov qonunchiligi bo'yicha o'qitish hamda saylov bilan bog'liq bo'lgan asosiy qoidalarni infografik ko'rinishda aholiga, saylovchiga juda qulay tarzda yetkazish bo'yicha bir qator mana shu targ'ibot materiallarini tayyorlash alohida rejaga kiritilgan. Shu bilan birgalikda Markaziy saylov komissiyasining o'zini veb-sayti bor, election.uz hamda Telegram kanallari bor. Ushbu internet aloqa vositalari orqali ham saylovchilarga birinchi navbatda o'zingizni saylovchilar ro'yxatida bor ekanligingizni biling hamda saylov uchastkangizni toping, ovoz berish tartibi to'g'risida shunday saylovchilarga tushuntirish bo'yicha audio, video roliklar hamda targ'ibot mana shu plakatlar, infografik materiallar tarqatish masalalari belgilab qo'yilgan. Rahmat. Xudoyor aka, ma'lumki o'sha saylovlarda shu aholining, ya'ni saylovchilarning ishtiroki muhim jarayon. Saylovchilarga qanaqa bir qulayliklar, sharoitlar yaratilyapti? Masalan, oldingi saylovlardan farqli jihatlari. Albatta, qonunning qabul qilinishi, undagi har bitta norma eng avvalo saylovchilarga sharoit, imkoniyat yaratish va saylovlarning ochiq-oshkoralik, shaffofligini ta'minlashga qaratilgan. Shu ma'noda yana aytishimiz mumkinki, fuqarolarimiz, saylovchilarimizning muayyan qismi xorijiy davlatlarda yashaydilar. Juda ko'plab davlatlarda O'zbekiston hukumati fuqarolari tarqoq shaklda yashaydi. Shuning uchun ham amaliyotda shunday bo'lgan, qachonki xorijiy davlatlar yashayotgan fuqarolarimiz o'sha davlatlardagi O'zbekiston Respublikasining diplomatik va boshqa konsullik idoralarida konsullik ro'yxatida tursagina ular saylovchilar ro'yxatiga kiritilgan va o'sha saylovlarni ovoz berish muddatlarida aynan saylov o'sha konsullik idoralarida muassasalarda tashkil etilgan saylov uchastkalariga borib ovoz berishgan. Bu bir qator saylovchilarimiz uchun qiyinchiliklar tug'dirgan, chunki masalan agar Rossiya Federatsiyasini tasavvur qiladigan bo'lsak, uning hududi qanchalik keng maydonda va bizning vakolatxonalarimiz yoki bo'lmasa diplomatik elchixonalarimiz Moskva shahrida, Sankt-Peterburg va 3 ta 4 ta katta ko'zga ko'ringan Rossiya Federatsiyasining markazlarida bo'lishi mumkin. Hamma fuqarolarimiz 100 km, 1000 km yo'l bosib kelib, ariza bilan bu idoralarga murojaat qilish kerak bo'lgan. Bularga yengillik yaratish maqsadida 2019 yil saylovlar kampaniyasi davrida bitta tajriba o'tkazildi. U tajriba Markaziy saylov komissiyasining qarori bilan o'tkazildi va bu qarorga asosan bizning fuqarolarimiz xorijiy davlatlarda qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, agarda ular jam bo'lib yashaydigan bo'lsa, o'sha mamlakatlarda ular elektron pochta orqali yoki o'sha xorijiy davlatlardagi bizning elchixonalarimizning elektron manziliga yoki bo'lmasa Tashqi ishlar vazirligining elektron manziliga murojaat qilish orqali o'zlari bo'lib turgan davlatdagi elchixonalarimizda shakllantirilayotgan saylovchilarning ro'yxatiga o'zlarini kiritish haqida murojaat qildilar. Va yana ikkinchi murojaatlari, agarda ular saylov uchastkasiga kela olmaydigan bo'lsa, o'zlari yashab turgan, gavjum bo'lib yashab turgan hudud haqida axborot xabardor berib qiladigan bo'lsa, bizning Tashqi ishlar vazirligimiz va chet mamlakatlardagi diplomatik vakolatxonalarimiz o'zlari bo'lib turgan mamlakat rahbariyati bilan yaqin aloqadan ish olib bordi va fuqarolarimizni shu yashash hududlarida ko'chma qutilar bilan borib ovoz berish imkoniyatlarini yaratdilar. Ikkinchi masalasi, mana saylovchilarimiz agar saylov uchastkamiz joylashgan hududdan olis manzilda joylashgan bo'lsa, demak, saylovdan 10 kun oldin muddat ovoz berish boshlanganida biz ruxsat berdik. O'sha xorijiy davlatlardagi saylov uchastkamiz tashkil etilgan uchastka saylov komissiyalari ko'chma qutilarni olib borib, biz fuqarolarimiz yashab turgan joylarda ovoz berish
huquqlarini ta'minlandi. Bu xalqaro kuzatuvchilar tomonidan ham yaxshi ijobiy baholandi. Ushbu normalar mana shu O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksiga, qonunchiligimizga kiritilyapti. Bu nima beradi? Bu kelgusida mana shu bizning fuqarolarimiz qayerda bo'lishdan qat'iy nazar, ularning ovoz berish huquqlarini ta'minlashga xizmat qiladi. Men yuqoridagi savolingizga bitta qo'shimcha qilib ketmoqchi edim Bahodir akaga. Tuman shahar saylov okruglarining tugatilishi nima beradi? Endi statistikaga e'tibor qaratadigan bo'lsak, respublikamiz, mamlakatimiz hududi bo'ylab 5800 ga yaqin okrug saylov komissiyalari tashkil etilgan. 5800 ga yaqin okrug komissiyalarining tarkibiga o'rta hisobda 10 kishidan saylov komissiyasi a'zolari jalb etilgan. Agar biz buni ko'paytiradigan bo'lsak, taxminan 58000 nafar saylov komissiyasi a'zoligiga uchun jalb qilingan inson resurslari tejaladi. Ularga ehtiyoj qolmaydi. Shu bilan birgalikda mamlakat hududi bo'yicha 5800 ga yaqin binolar mana shu okrug saylov komissiyalarini joylashtirish uchun ajratilgan, jihozlangan va hokazo. Mana shu xarajatlarni hisob-kitob qilganda taxminan 33 milliard so'm atrofida mana shu okrug saylov komissiyalari uchun sarflanganligi va bu Bahodir aka yuqorida to'g'ri ta'kidlab o'tganliklaridagi uchastka saylov komissiyasining ishini takrorlaganligi uchun behuda sarflanganligi ko'zga tashlanganligi uchun ham norma kiritildi va oqibatda mana shu kelgusi saylovlardan boshlab parlament mahalliy kengashlar saylovlaridan boshlab okrug saylov komissiyalarining tugatilishi mamlakatimizda mana shuncha inson resurslarini tejashga va davlat byudjeti mablag'larini salkam 33 million dollar yoki bo'lmasa 33 milliard 35 milliard so'm atrofida tejash imkoniyatini beradi. Bahodir aka qo'shimchalar bo'lsa marhamat. Albatta, mana saylovchilar ro'yxati to'g'risida alohida ta'kidlab o'tildi. Demak, xorijda turgan saylovchilarimiz ovoz berishini tashkil etish masalasi. Shu bilan birgalikda saylov qonunchiligi bo'yicha, demak, 29-moddada ham, demak, mana shu ovoz berish kuniga qadar saylovchilar ro'yxatini o'zgartirish bilan bog'liq muddatda o'zgarish bo'ldi. Demak, saylovchilar yagona elektron ro'yxati tuziladi. Mana bizda 2019-yilda ilk marotaba respublikamiz barcha hududi bo'yicha saylovchilar yagona elektron ro'yxati amaliyoti saylovda yo'lga qo'yildi. Ushbu amaliyotda mana shu qonun bo'yicha saylov kodeksining 29-moddasida ushbu saylovchilar yagona elektron ro'yxatiga o'zgartirishlar kiritish saylovga 3 kun qolganda to'xtatiladi degan norma bor edi. Saylov davomida bo'lib o'tgan amaliyotni tahlillari natijasida bu 3 kun emas, balki 5 kunga o'zgartirish to'g'risida tahlillar kelib tushdi va buni xalqaro tajriba o'rganildi. Xalqaro tajribada shu narsa ko'rsatyaptiki, saylovchilar yagona elektron ro'yxati bu, demak, xalqaro normada, demak, registr deb yuritiladi. Demak, saylovchilar yagona elektron registri bu butun respublika bo'yicha saylovchilar to'g'risida ma'lumotlar. Kim qaysi saylov uchastkasida ro'yxatga kiritilgan, kim qaysi hududda yashaydi. Aynan shu masalani uchastka saylov komissiyalari tomonidan to'liq tahlil qilib olish uchun vaqt kerakligi ayon bo'ldi. Shundan kelib chiqib, mana shu saylovchilar yagona elektron ro'yxatiga o'zgartirish kiritishdi. Saylovga 5 kun qolganda to'xtatish masalasi mana shu 29-moddada mustahkamlab qo'yildi. 3 kun o'rniga 5 kun qilib belgilandi. Rahmat. Xudoyor aka, umuman saylovoldi tashviqoti davrida joriy etilgan yangilik bo'yicha davlat resurslaridan foydalanish taqiqlanyapti. Aynan qanday davlat resurslari nazarda tutilgan? Albatta, bu ham juda o'rinli savol, chunki davlat resurslaridan foydalanish taqiqlanyapti degan paytda ko'plar chalg'iydi-da, ayniqsa fuqarolarimiz, saylovchilarimiz chalg'iydi. Mana shu chalg'ismasliklari uchun saylov kampaniyasi davrida albatta davlat resurslarisiz saylov kampaniyasini tashkil etish, o'tkazish mumkin emas. Barcha davlat organlari, tashkilotlar saylov komissiyalari uchun binolarni tekin ajratadi, ularni jihozlab beradi va hokazo. Bu yerdagi norma aynan saylov tashviqoti davrida siyosiy partiyani yoki u tomonidan ko'rsatilgan nomzodni targ'ibot, tashkilot ishlarini amalga oshirishda davlat resurslaridan foydalanishni cheklash nazarda tutilyapti. Ya'niki, bitta siyosiy partiyaning manfaatlarini ko'zlab yoki biror bir shaxsning nomzodning manfaatini ko'zlab saylov resurslari jalb etilishi mumkin emas. Davlat resurslari, agarda masalan misol tarqasi aytadigan bo'lsak, mahalliy hududlarda masalan viloyat hokimlik idoralari bor, boshqarmalar bor va hokazo davlat idoralari bor. Ularning rahbar shaxslari u yoki bu nomzodni targ'ib qilishda agar ishonchli vakil sifatida ro'yxatga olingan bo'lmasa, targ'ibot ishlari, tashkilot ishlarida ishtirok etishi mumkin emas. Agarda ishonchli vakil sifatida ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, o'zining qo'lidagi resurs, ya'ni xodimlarini ham majburlab tashkilot ishlariga jalb etishi mumkin emas. Ikkinchidan, davlat organlarining rahbarlari
o'zlarining tashkilotlarini, muassasasi, korxonalarini bitta siyosiy partiya uchun yoki bitta nomzod uchun ajratib berishlari mumkin emas tashviqot tadbirlarini o'tkazish uchun. Agarda biron bir siyosiy partiyaga yoki bo'lmasa uning nomzodlariga mana shu uchrashuvlar o'tkazish, tashviqot tadbirlarini o'tkazish uchun ajratib beradigan bo'lsa, boshqa saylov kampaniyasida ishtirok etayotgan siyosiy partiyalar va ularning nomzodlariga ham teng sharoitlar, imkoniyatlar yaratib berish kerak. Davlat resurslari degan paytimizda mana shu saylov tashviqotiga jalb qilinadigan xodimlarga o'sha ishlab turgan korxonasidagi avtomobildan foydalanish, mablag'lardan, uning moliyaviy mablag'lardan foydalanish taqiqlanyapti. Mana shu narsalar davlat resurslarini cheklash hisoblanadi, faqatgina tashviqot bilan bog'liq tadbirlarda. Rahmat. Umuman mana shu qonun bilan yana qanday bir muhim yangiliklar kiritilyapti? Agar ta'kidlab aytadigan bo'lsak, saylov kodeksini 25-33 moddalar to'g'risida alohida aytib o'tmoqchiman. Saylov komissiyasiga a'zolik qoidasi belgilangan edi. Demak, bu yerda bir muassasadan, bir tashkilotdan bitta komissiya a'zoligiga ushbu a'zolarning yarmidan ko'pini olish mumkin emas degan qoida bor edi. Bu amaliyotda ko'rganda o'ziga xos saylov uchastkalarida buni imkoniyati yo'qligi ayon bo'ldi. Demak, bu qaysi uchastkalar? Xorijiy davlatlarda diplomatik vakolatxonalarda tuzilgan saylov uchastkalarida, harbiy qismlarda, ozodlikdan mahrum etish va qamoqda saqlash joylarida saqlanayotgan saylovchilarni ro'yxati tuzilgan saylov uchastkalarida, demak, bu yerdagi sanatoriyalarda, davolash muassasalarida tuzilgan saylov uchastkasini komissiya a'zolariga tahlil qilinadigan komissiya a'zolarining tarkibi cheklangan. Shundan kelib chiqib, 25-moddaga ushbu muassasalarda tuzilgan saylov uchastkalariga yuqoridagi qoida mustasno deb belgilab qo'yildi. Mana kuzatuvchilar instituti bo'yicha alohida qoida kiritildi. Saylov davomida mana kodeksda belgilangandek siyosiy partiyalardan, fuqarolarning o'zini-o'z boshqarish organlaridan kuzatuvchilar belgilanadi. Ushbu kuzatuvchilar to'g'risida ma'lumotlarni berish vaqtida yana qo'shimcha vaqt berish nuqtai nazaridan, demak, siyosiy partiyalarga, o'zini-o'z boshqarish organlariga yana 5 kun vaqt berilyapti. Oldin 15 kunga qadar deb belgilangan bo'lsa, yangi o'zgartirish bo'yicha saylovga 10 kunga qadar o'zining kuzatuvchilari to'g'risidagi ma'lumotlarni tegishli siyosiy saylov komissiyalariga berishi belgilab qo'yildi. Yana bitta qoida, maxsus o'ziga xos tarzda ishlaydigan saylov uchastkalariga kuzatuvchilar bormoqchi bo'lsa, masalan, demak, harbiy qismlardagi saylov uchastkalariga, qamoqda saqlash va ozodlikdan mahrum etish joylarida tuzilgan saylov uchastkalariga kuzatuvchilar bormoqchi bo'lsa, shu kuzatishi to'g'risida, ushbu uchastkaga borish to'g'risida saylov ana shu tashrifidan kamida 3 kun oldin uchastka saylov komissiyasini ma'lum qilish to'g'risidagi qoida ham mana shu 33-moddada belgilandi. Endi yana bitta yangilik bu ham bo'lsa, mana saylov natijalari yuzasidan shikoyat berish instituti bor. Mana shikoyat berish muddatlari ham amaldagi qonunimizda 10 kun edi. Saylov yakunlangandan keyin o'sha qaror qabul qilingandan keyin 10 kun ichida shikoyat berish muddati bor edi. Biz xalqaro amaliyotni, keyin xorijiy xalqaro saylov standartlarini o'rganganimizda va xalqaro tashkilotlarimiz tomonidan berilgan takliflarni o'rganib chiqqanimizda, bu xalqaro hamjamiyatda buning eng uzoq muddati 3 kundan 5 kungacha ekan. Keyin amaliyotni o'rganganimizda haqiqatan ham saylov natijasi yuzasidan kim norozi bo'lishi mumkin? Siyosiy partiya yoki bo'lmasa o'sha komissiyalar qarorlari ustidan. Ular qarorlarni o'sha kuni yo'q, qaror qabul qilingani yo'q, kuni yo'q siyosiy partiya ham nomzodlar ham oladilar. Shuning uchun ularning shikoyat berish muddatini 10 kun kutishga hech qanday ehtiyoj yo'q. Shuning uchun ham bu muddatlar 10 kundan 5 kunga qisqartirilyapti. Demak, bu o'sha xorijiy tajribadan kelib chiqib. Albatta, xorijiy tajriba, shu bilan birgalikda Venetsiya komissiyasi bor, saylov komissiyasi, Venetsiya komissiyasi. Uning o'sha tavsiyalarida ham yozilgan saylov komissiyalari qarorlari ustidan shikoyat berish muddatlari 3 kundan 5 kungacha bo'lishi mumkin degan normasi bor, tavsiyasi bor. Mana shu tavsiyani biz eng yuqori muddatini, ya'ni 5 kunlik muddatini qabul qilyapmiz. Yana bitta yangi qoida belgilandi. Demak, nomzodlikdan mahrum etilgan holatda, nomzodlikdan voz kechgan holatda saylov byulletenini amaliyotga kiritish qoidasi. Demak, bu qanday jarayon? Bu jarayon mana yaxshi bilasiz, saylov byulletenlari tayyorlangandan keyin ham saylov kuniga qadar nomzodlikdan voz kechish amaliyoti bor. Yoki bo'lmasa mahrum etilishi yoki chaqirib olinishi, basharti saylov huquqida tugatiladigan holatlar bo'ladigan bo'lsa, demak, saylov byulletenini qaytadan chop etish yuzaga keladi. Bu amaliyotda juda katta moliyaviy xarajatga olib kelishi mumkin. Shundan kelib chiqqan holda xalqaro tajribani o'rganildi va shuni hisobiga mana shu yangi qoida kiritildi. Basharti nomzod o'zini nomzodlikdan voz kechganda yoki chaqirib olingan taqdirda nashr etilgan saylov byulletenlaridagi
ushbu nomzodni familiyasi, ismi va otasining ismi ko'rsatilgan satr o'chirilishi belgilandi. Agarda muddatdan oldin ovoz berish jarayonida bu nomzod familiyasi yuritilib, saylovga yana ham qisqa vaqt davomida bu qaror qabul qilingan bo'lsa, muddatdan oldin ovoz berish jarayonida bunday nomzodni yoqlab berilgan ovozlar uchastka saylov komissiyasi tomonidan ovozlarni sanab chiqish davomida haqiqiy emas deb topilishi saylov kodeksining 42-chi moddasida mustahkamlandi. Saylov kodeksida yana shunday normamiz bor edi, unga ko'ra okrug saylov komissiyalari, uchastka saylov komissiyalari siyosiy partiyalar tomonidan, nomzodlar tomonidan tashkil etiladigan tashviqot tadbirlari to'g'risida saylovchilarni xabardor qilishi, vaqti joyi haqida xabardor qilish normasi mavjud edi. Albatta, saylov komissiyalari faoliyatiga mutlaqo aloqador bo'lmagan institut hisoblanadi. Chunki biz yaxshi bilamiz, O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksiga muvofiq nomzodlar ko'rsatish huquqiga faqatgina siyosiy partiyalar huquqi bor. Shu bilan birgalikda saylovchilar bilan uchrashuvlarni, tashviqot tadbirlarini amalga oshirishdan va o'tkazishdan ham siyosiy partiyalar va nomzodlar manfaatdor hisoblanadi. Yuqoridagi normani xalqaro kuzatuvchilarimiz tomonidan ham tavsiyalar bildirilgan saylov komissiyalarini o'zlariga xos bo'lmagan vakolatlarni bekor qilish takliflari biz xalqaro amaliyotni o'rganib chiqqanimizda ham xorijiy davlatlar tajribasida ham saylov komissiyalari funksiyasida bundaqangi vakolat yo'qligi aniqlandi. Shuning uchun saylov kodeksida okrug saylov komissiyalari yoki bo'lmasa uchastka saylov komissiyalari siyosiy partiyalarga nomzodlarga mana shu saylovchilar bilan tashviqot tadbirlarini o'tkazishda ko'maklashadi, ularga saylovchilarni xabardor qiladi degan normalar bekor qilinyapti. Saylov komissiyalari o'ziga xos bo'lmagan vakolatlari, funksiyalari bekor qilinyapti. Yana bitta yangilik saylov byulletenlarini tayyorlash bilan bog'liq bo'lgan yangilik kiritildi. Demak, saylov byulletenlarini matnini mana saylov kodeksida oldin okrug saylov komissiyalari tomonidan belgilanardi. Endi yangi kiritilgan qoidaga asosan saylov byulletenlarining matni Markaziy saylov komissiyasi, viloyatlar va tuman shahar saylov komissiyalari tomonidan belgilanishi matni tasdiqlanishi belgilandi. Shu bilan birgalikda saylov byulletenlarida imkoniyati cheklangan saylovchilar uchun qulaylik yaratish maqsadida Braille alifbosida tayyorlangan trafaretlardan foydalanish qoidasi mana shu saylov byulletenlari bilan bog'liq yangi qoidalar sifatida aytishimiz mumkin. Rahmat Bahodir aka. Xudoyor aka, umuman saylov qonunchiligini demokratlashtirishga qaratilgan o'zgartish va qo'shimchalar qanday natijalar beradi? Endi albatta, yuqorida ham qisman biz haqida to'xtab o'tdik. Birinchi navbatda saylov qonunchiligidagi yangilik, saylov qonunchiligidagi mana shu o'zgarishlar O'zbekiston Respublikasi fuqarolariga saylov huquqlarini yanada ochiq, oshkora, demokratik tarzda emin erkin ifoda etish imkoniyatini beradi. Qolaversa, milliy saylov qonunchiligini umum e'tirof etilgan xalqaro saylov standartlariga yanada yaqinlashtiradi, muvofiqlashtiradi. Saylov jarayonlarini ochiq, oshkora o'tishini ta'minlashga yanada kengroq imkoniyatlar beradi. Fuqarolarning saylovlardagi ishtirok etishi kamayib ketish holatlariga bartaraf etadi. Shu bilan birgalikda kuzatuvchilar va saylovchilar uchun mana shu saylovlarni kuzatish jarayonida kengroq ishtirok etish uchun imkoniyatlar yaratadi. Saylovlardan keyin oliy davlat organlarini o'z muddatida shakllantirish hamda muhim siyosiy qarorlarni qabul qilish uchun yetarli imkoniyat, vaqt, sharoit bo'ladi. Eng asosiysi O'zbekistonning jahon mamlakatlari demokratiya indeksidagi o'rni yaxshilanishiga, yuqori pog'onalarga ko'tarilishiga xizmat qiladi. Rahmat. Muhtaram tinglovchilar, ayni muloqotimiz orqali saylov qonunchiligi takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunning mazmun mohiyati, saylovlarni o'tkazish bilan bog'liq muhim yangiliklar yuzasidan suhbatlashdik. Studiyamiz mehmonlari bilan yana bir bor tanishtirib o'taman. Markaziy saylov komissiyasi kotibiyati rahbari Xudoyor Mamatov hamda Markaziy saylov komissiyasi a'zosi Bahodir Yunusovlar bo'ldi. Xudoyor aka, Bahodir aka, yana bir bor vaqt ajratib kelganingiz va mazmunli suhbat uchun tashakkur. Rahmat. Albatta, biz ommaviy axborot vositalari bilan, blogerlarimiz bilan hamkorlikka hamisha tayyormiz. Saylov qonunchiligini qanchalik keng targ'ib, qanchalik keng tashviqot qiladigan bo'lsak, fuqarolarimiz bundan tanishadigan bo'lsa, manfaatdor bo'ladi va oldimizda turgan saylov kampaniyasini yuqori saviyada tashkil etish va o'tkazishda o'zining ijobiy samarasini beritib umid bildirib qolamiz. Rahmat. O'zbekiston 24 radio kanali esa o'z dasturlarini davom ettiradi. Hozircha xayr, salomat bo'ling. Радио Мулакат.